Bugun Farg'ona viloyatida 400 mingdan ziyod nafaqadagi fuqarolar bo'lib, ularning har biri mahalla fuqarolar yig'ini binosida o'z nafaqalarini olishlari mumkin edi. Bugun karantin vaqtida fuqarolar nafaqa pullarini qanday olishadi? Ommaviy axborot vositalari orqali bir necha marotaba bu haqida ma'lumot berilgan bo'lsa-da, ayrim nafaqadagi fuqarolar bu haqida batafsil ma'lumot olmagan ko'rinadi. Banklarga bu borada bir necha marotaba murojaat ham kelgan. Karantin vaqtida bank xodimlari nafaqa pullari xonadonlarga yetkazilishi haqida aytganlar. Masalan, Barnoxon opa Xunovaning turmush o'rtog'i vafot etganiga 4 yil bo'libdi. 4 nafar qizning 2 nafarini turmushga uzatgan opa 2 nafar qiz uchun moddiy nafaqa oladi. Oilada erkak yo'q. Uy ro'zg'or ishlarining hammasi Barno opa qo'lida. Shahardagi tashkilotda farrosh bo'lib faoliyat olib borgan opa hozir karantin munosabati bilan uyda. Nafaqa puli esa ular uchun juda zarurligini aytadi. Bank xodimlari nafaqa pulini uyga olib kelganida esa opaning xursandchiligini ko'ring. Nafaqadan tashqari un, yog', kartoshka, sabzi, umuman bir nechta oziq-ovqat mahsulotlari opaga yordam tariqasida berildi. Kamchiliklarimiz bor, endi qanday qilamiz deb o'ylab turdik. Mana Allohga shukr, rizqimizni o'zi berdi. Bank xodimlari yordam qildi. Shunchalik chiroyli xarajatlarni olib kelib berishdi. Ko'chaga chiqmanglar, uyda o'tiringlar. Karantin vaqtida hamma o'zini o'zi himoya qilsin degan maqsadda. Farg'ona shahar Shodiyona mahalla fuqarolar yig'ini Sohib Qur'on Temur ko'chasi 28-uyda yashovchi Oktyabrina Ahmedova 2-chi jahon urushi vaqtida front ortida xizmat qilgan, keyinchalik o'quvchilarga ta'lim berib, yurt farovon bo'lishda o'z hissasini qo'shgan onaxon hozir 91 yoshda. Farzandlar ta'minotimni joyiga qo'ygan. Shunga qaramay, bu oydagi nafaqamni nabiramning kamchiliklariga sarflashni rejalashtirayotgan edim. Ammo karantin vaqtida qanday olaman deb o'ylanayotgan edim, deydi urush faxriysi. Qana qilib boramiz, odam ko'p bo'ladi, qana bo'lar ekan. Yo, mana rahmat uyga olib kelishdi. Xursandman, albatta, ne'matda xursandman. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin, bola chaqasi bilan tinch bo'lsin. Xalqimiz obod, yaxshi yashayapti. Mana endi opat keldi, mana buni ham kurashib o'tib ketsa kerak. Yaxshi o'tib ketsa kerak. Shu kuni bank xodimlari Farg'ona shahridagi Oltin Zamin ko'chasida istiqomat qiluvchi 101 yoshli To'xtabibi aya Isomiddinova xonadoniga ham tashrif buyurib, nafaqa pullarini o'z qo'liga topshirishdi. Qop keladi, yaxshi. Juda yaxshi. Juda tinch. Meni qara deydi-da, men 101ga keldim. 101ga. O'g'il qizlar baxtli bo'lsin. Tani jonlari sog' bo'lsin. Yurgan yo'li mo'l bo'lsin, cho'ntagi to'la pul bo'lsin. Asli kamlik ko'rmasin. Har kuni 8:00 dan kechki 8:00 qadar Farg'ona viloyatida istiqomat qilayotgan nuroniylarga nafaqa pullari xonadonlarga yetkazilmoqda. Bu uchun xodimlar va xizmat mashinalari ajratilgan. Shu tartibda tarqatilishi, mana Farg'ona shahar misolida keltiradigan bo'lsam, 27 mingdan ortiq Farg'ona shahar nafaqaxo'r pensionerlarimizga xonadon-xonadon tarqatib borilyapti bugungi kunda. 50dan ortiq xodimlar va 30dan ortiq xizmat mashinalari safarbar qilingan. Hozirgi vaziyatdan kelib chiqib, fuqarolarimizga, nafaqaxo'r otaxon, onaxonlarimizga bir iltimos qilardik. Uyda nafaqalaringni kutsalaring, oyda 27 sanasigacha bo'lgan muddatda har bir xonadonga to'liq ta'minlab, pensiya va nafaqa pullarini yetkazib berilishini ta'minlaymiz. Har bitta xonadonga tarqatilishida xodimlarimizga o'sha antiseptik vositalari, niqoblar, perchatkalar, himoya vositalari ta'minlab berilgan bugungi kunda. Har bir tarqatilayotgan pullar alohida dezinfeksiya qilingan pullar va distillangan paketlar orqali himoyalanib, tarqatib berilishi yo'lga qo'yildi. Shu bilan birga 1-2 guruh nogironlari va mustaqil harakatlanish imkoniyatiga ega bo'lmagan fuqarolarga pensiya va nafaqa to'lovlari mahalliy hokimliklar tomonidan tasdiqlangan grafikka asosan birinchi navbatda ular yashaydigan joylarga yetkazib berilmoqda.